Мамкетамызда нагуралиги болген. Ата-ана кармагыдан махрум ва етим балаларны давлат томонидан қўллаб-қувватлашни кучайтириш борасида жорий қилинган янги тизим натижасида меҳрибонлик уйлари тарбиялануvchilarining ўз қармогига олаётган оилалар сони кўпайиб бормоқда. Бу тизим туфайли Навоий, Намангандан сўнг энди Фарғона вилоятида ҳам қалби ўксик болажон қолмади. Қувонарлиси, ҳудудда меҳрибонлик уйи деб номланган муассасалар эшиклари бутқул ёпилди. Qaysir tashkilot yoki korxonaning tugatilishi balki hammaga ham xursandchilik olib kelavermas. Tugatildi. Ammo bu so'z mehribonlik uyiga nisbatan aytilsa juda yoqimlidir. Bu xabarni eshitgan inson borki suyunadi. Barchani teng quvontiradigan yaxshi hodisa bu. Dang'ara tumanidagi Berdiyevlar oilasi shu yerdagi 6 nafar tarbiyalanuvchi o'g'il-qizni o'z tarbiyasiga olib, bolalar baxti nomli oilaviy bolalar uyi faoliyatini yo'lga qo'ydi. Mehribon uyiga borib, psixolog lavozimida ishlay boshladim. Aytga borganimdan keyin shu ballarga o'rganib, ularni o'z farzandlarimdek qabul qildim. Mana endi farzandlikka berish, oila bolalarga ochilib turgan hisobga olib, ulardan qanday ular tashlab ketolmadimda o'zim farzandlarim bilan bordi keldi qilib o'ynashdi, ba'zi uyga olib kelib ko'rishdim. Shu keyin xo'jayinim bilan maslahatlashib, shularni o'zimiz olaylik, tarbiyamizga olaylik, oila muhiti boshqaligiga maqsadda maslahatlashdik. Oila a'zolarimiz qarshilik bo'lmadi. Shuning uchun mana ikkita farzandim 8ta qoldi. Faqat tumanda Hurriyat Komil va 5 nafar o'g'il-qizni o'z tarbiyasiga olib, Mehribon qalb nomli oilaviy bolalar uyi faoliyatini yo'lga qo'ygan edi. Ushbu ezgu ish davomi sifatida bugun shu tumandagi Obodon qishlog'ida yana bir oilaviy bolalar uyi ochildi. Savob talab inson Nazokatxon Komilova mazkur mehribonlik uyida tarbiyalanayotgan 6 nafar qizaloqqa onalik mehrini, oila taftini berishga kirishdi. Ularga ota-ona mehrini berish hamda ularga o'zbekona milliy urf-odatlarimizni, qadriyatlarimizni singdirish, barkamol avlod qilib voyaga yetkazishdan iborat. Qo'qon shahri, O'zbekiston va Toshloq tumanlarida ham shunday oilaviy bolalar uyi ochildi va qator qorako'zlar uchun oila muhitida yashash imkoniyati paydo bo'ldi. Farg'ona viloyati mutasaddilari sa'y-harakati, targ'ibotlari bilan bolalar ota-onasi, yaqin qarindoshlariga qaytarildi. Sharoiti yo'qlar temir daftar, ayollar daftariga kiritilib, ishlashlari va bolalarni boqishlari uchun sharoit yaratildi. Bir yuzi 11 nafar tarbiyalanuvchilarimizdan 46 nafar oilalarga, 20 nafar patronatga, 16 nafar tarbiyalanuvchilarimiz vasiylikka. Mana bugun kunda 11 nafar oxirgi qolgan tarbiyalanuvchilarimiz oilalarga berildi. Juda ko'p oilalar bola asrab olish uchun Namangan, Andijon viloyatidan keldi. Savob ulash ilinjida ular. Jondan aziz dilbandiga boshqa mehribonlar quchoq ochayotganini ko'rib, bolajonlarimizning yaqinlarini ham ko'zi ochildi. Begona emasligi yodiga tushib, mehribonlik uyidan jajjilarni olib ketdilar. Oilaga kelgan shakki mehr nimaligini bildim. Do'st topdim. O'zimga opa singil topdim. Suyanchiq o'p turishdi, rahmat. Prezidentimizga ham rahmat, shunday katta tashabbuslarga. Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Bolalar-ku oilalarda o'rin topdilar. Shu maskanda faoliyat yuritayotgan tarbiyachi, xodimlarchi, ularning keyingi faoliyati bo'yicha shug'ullanilyaptimi? Mazkur muassasada ishlab kelgan 80 nafar ishchi xodimlar, ularning mutaxassisliklari bo'yicha yashash joylariga yaqin bo'lgan muassasalarda ish bilan ta'minlanmoqdalar. Bolalar, mehribonlik uyidagi jondan aziz dilbandlarimiz. Ular ota-ona mehri, didori, bag'ri tarbiyasiga muhtoj. Yuzdan ortiq o'g'il-qizlar mana shu baxtga muyassar bo'ldilar. Qo'qondagi mehribonlik uyi faoliyati esa yakunlandi. Istardikki, yurtimizdagi barcha mehribonlik uylarining eshiklari yopilsa, har bir bola o'z ota-onasi, oilasi, yaqinlari bag'rida yashasa.